assalomu alaykum hammaga yana sizlar ko'rib yana yanaman tanirov kuz muhammad bugungi performancetчка z bilasizlar obuna bo'lganinlarga kattakon rahmat yana shu shu kanalimizga yana kichkinagina mavzu qo'shib qo'ydim bugungi mavzuyimiz tanirovka haqida bo'ladi ну kichkina ma'lumot bo'lsa ham ega chiqsanglar man xursand bo'laman shu ma'lumotga ho'p bu moshinamizga ikki xil toifada plyonka qurilgan birinchisi armalon tanirovka premium klassi urilgan ikkinchisi buyoq tarafiga sam o'sha şey, hamma aytadigan amerikanskiy plyonka x prommi samblokmi avtovistarlmi shu ko'p brendlar bir biriga o'xshash brendlardan bittasi urilgan ho'p bu plyonkamizni farqlarini endi aytib o'tamiz nima farq qiladi nimaga biza shuncha pul to'laymiz bunga nimaga biza mana bu arzon u ham bu ham bir xilku deyishadi ho'p o'shani ozgina yoritib beraman bu plyonkamizni bunga qaraganda ustidan ko'rinishi farqli farqi uncha bilinmaydiyu lekin bu qanaqadir sal yaltiroqroq bo'ladi bu o'sha hamma o'sha eslab qolgan rang qop qora bo'lib turadi endi hozir buni ichidan masala qilamiz xudo xohlasa masalasini ichidan aytib o'taman nimalari borligini ko'rib turibsizlar bu plyonkani o'zinglar mana o'zinglar farqlaysizlar xudo xohlasa endi bu ancha yorug ko'rinyotgan bo'lsa kerak menimcha bu sal уже bo'g'ilyapti farqini mana hozirgini o'zida o'tirganda bildinglar endi birinchi farqini aytib o'tamiz bu plyonkamiz bunga qaraganda ikki qavatli bo'ladi armalon plyonkamiz bu plyonkamiz bir qavatli plyonka deyiladi endi buni nimaga ko'pchilik bo'yalgan plyonka de deyishadi bo'yalgan plyonkalar sirasiga kiradigan plyonkalardan bittasi bular va boshqalar shunga o'sha byudjetniy variant deyilgan plyonkalardan mana mana shular kiradi arzonroq plyonkalar bular уhе premiumi plyonkalarimizi ikki qavatli bo'ladi chunki ular sal qalinroq bo'ladi nima farqi bor deyilganda de, chunki mana bu plyonkalarimizni shilsak bir xildar ko'pchilik aytadi shilganda qorasi qolib ketdi nimani hisobiga qolib ketadi chunki bu bir qavatli kley bilan rang o'sha salafanga birga sepilgan bo'ladi a bu plyonkamizda ikkix faqatgina kley qolishi mumkin qaysi payt o'zinglar ishilganda yoki buni isitmasdan ishilganda kley qoladi lekin isitib shilsa bunda kley qolmaydi nimaga bunda kley o'sha qora rangi qolmaydi deyishadi chunki bu ikki qavatli plyonka bo'lgani uchun bunda qora rang qolmaydi birinchidan buni o'sha hamma tarkibi ikki qavat shu ikkita plyonkani o'rtasida bo'ladi o'sha rangi ham o'sha o'sha qanaqadir funksiyalari yani, ham qanaqa narsalar qo'shilgan bo'lsa o'sha ikki qavat plyonkani ichida bo'ladi e, bu plyonkamizni kleysi o'sha ikki qavatdan keyingi qatlam ustiga us, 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 sepilgan bo'ladi o'sha kley o'sha ikki qavatni ushlab beradi chunki bularga ko'proq kley surishadi chunki nimaga bular ikki qavat bo'lgani uchun sal og'irroq bo'ladi plyonka osilib qolmasligi uchun unga o'sha ko'proq kley bo'lib ushlab turish uchun mana shu mustahkam bo'lib turish uchun ko'proq kley qilinadi bularda o'sha bo'ya bo'yoq bilan kley birga sepiladi bir xillarida bularni ham qizdirib silsagiz o'sha kuchi yetgancha salafan kuchi yetgancha o'sha kerakli narsasini tortib oladi rangini ham kleyni ham tortib oladi endi bu plyonkamizda ikkalasi ham ultrafiolet qaytaradi to'qson to'qqiz foiz ikkalasi ham qaytaradi chunki to'silganni hisobiga ultraфио ikkita o'sha bilsanglar manimcha har bitta to'sadigan narsa ulьtraфиолет qaytaradi lekin инфraкрасныйni qaytaruvchi bunda yo'q bunisida bor infraqizil nurlarni qaytaradigan funksiyasi mana faqat bu armalonda bor bunda yo'q chunki bu bюdджетный variant инркрасный bilsanglar endi qizdirib ketadi salonimizni o'sha qizishini olib qolish uchun bunda mana ellik foiz ushlab beradi chunki bular o'sha premium klass plyonkalar bo'lgani uchun bularga o'sha ko'proq qaraladi bular qarab o'sha yonga qarab chiqarishadi odamni o'ylab chiqarishadi endi bular как самый обычный plyonka endi bilasizlar bu o'sha byudjetniy variant kimgadir tonirovkaga ozgina pul bo'lmay qolsa kamroq bo'lib qolsa bular oki mana mana shuni tanlashadi lekin bu ham bir yil turib beradi lekin buni muddati uch yilgacha turib beradi boshqa plyonkalar ham xuddi shunaqa shu lumari bormi santek bormi yoki yani jonsonmi boshqami hammasi lekin o'shalar ham har bittasi shunaqa ikki qavatdan bo'ladi chunki ularga shu aytganimizdeki bo'ladi ichida tarkibi shu har xil narsasi borligi uchun ikki qavatli bo'ladi va qalinroq bo'ladi и mustahkam bo'lib ularga muddati ko'proq beriladi endi bu plyonkamizni o'tirganda insonlar sal yuragi siqilib qoladi katta yoshli insonlar bo'lsa ozgina yurakni siqadigan plyonka chunki ko'rib turibsizlar o'zinglar qorong'iroq ko'rsatyapti bu plyonkamiz o'sha odam o'ylab chiqarilgan to'g'risini aytamiz endi man to'g'risini aytib o'taman ko'rib turibsizlar ko'rinish jihatdan sizlarni ham qiynamaydi bemalol harakatinglarni qilsanglar bo'ladi moshinada yurganda xalaqit bermaydi bu plyonkamizda ozgina qiynalib qolasizlar bu hali hozirgi paytda sal yorug'roq joyda shunaqa ko'rinyapti lekin tashqariga olib chiqqandan keyin bu qop qoraga aylanib qoladi bu o'zini xususiyatidan ozgina qoraysa ham lekin yorug'ligini ushlab turadi chunki ko'rinishi xalaqit bermaydigan darajada bo'lib turadi ko'rdinglar o'zinglar xulosa chiqarasizlar ikkita plyonkani qanaqaligini bunisi o'sha aytganimizdek oddiy plyonkalar sarasiga kirsa bunisi o'sha premium klassdi plyonkalar sarasiga kiradi bu plyonkamizni maqtanish shu reklama qilishda mana ozgina tushuntirib o'tishki kerak не только bunda faqat bunda emas boshqa lumar boshqa plyonkalar yoki xpelmi hammasi shunaqa ko'rinish beradi lekin bularimiz sarasiga kiradigan plyonkalar xuddi shu ko'rinishda bo'ladi plyonkalarni mana farqlab olishni ozgin tushunib o'tdinglar chunki ikki qavat nimaga klay qoladi ko'pchilik aytadi qolsa yomon plyonka ekan unaqa ekan bunaqa ekan emas yo'q puliga qarab chunki pulni qancha ko'proq bersanglar shuncha ko'proq mahsulot yaxshisini olasizlar chunki qancha kamroq bersanglar shuncha kamroq mahsulot sifatini olasizlar chunki sifat faqat hozir endi to'g'risini aytganda pulga qarab pulga pul qancha qo'shilsa shuncha sifat olasizlar ko'pchilik aytadi plyonkalar bir xil hamma narsa bir xil deyishadi yo'q unaqa emas chunki ajratishni bilish kerak mana bu plyonkamiz bilan bu plyonkamizni narxga kelsak <laughs> bu plyonkamizni hozir bitta oddiy primerni tushuntirib o'tib ketamiz bitta eshigimizga shu plyonkani urilishi yuz ellik ming so'm bo'lsa bitta plyonkamizda mana mana shu eshikga urilishi yetmish ming so'm farqi pочтtи e, ten barobar o'shaning uchun o'zinglar ko'rib xulosa chiqarib qanaqa nima qiziq bo'lsa bemalol ko'rdinglar ozgina kimga qaysi variant yani qiziq bo'lsa shu muddatiga ham qarab aytiladi bunda uch yil bunda olti oydan bir yilgacha yuriladi yoqqan bo'lsa layk like bosamiz xudo xohlasa yana shunaqa e, anaqa mavzular bo'lsa qo'shib turamiz xudo xohlasa sog' bo'linglar charchamanglar